Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugunga qadar yetarlicha muxlislar topishga ulgurgan, samimiy, har qanday g'amini tabassum ortiga berkitadigan aktrisa Sitora Alimjonova bilan suhbatni e'tiboringizga havola etamiz. Marhamat, tomosha qiling. Eng xushchaqchaq aktrisalardan biri sanalasiz. Aytingchi, har qanday muammoyu tashvishlarni ham kulgu bilan yenga olasizmi? Endi majburmiz. Ko'pincha shunaqa qilaman. Atrofdagilarga ichingizdan nimalar o'tyapti, nimalarni his etyapsiz? Albatta ko'rsatgingiz kelmaydi. Uni yuzaga chiqarganingiz bilan nima foydasi bor? Shuning uchun doim kulib yurishga harakat qilaman. Negadir kinoda kamnamosiz. Turmushga chiqdim. Oila, sog'lig'im bilan ozgina muammo bo'lgani uchun ko'p syomkalarni rad etdim. Lekin shunga qaramasdan hali ekran yuzini ko'rmagan kartinalarim bor. To'yimdan keyin anchagina serial, kinolardagi ijrolarim bor. Ko'pchilik san'atkorlar e'tibordan chetda qolishdan cho'chiydi. Sizchi? Bilmadim. Bunday holatga tushmaganim uchun his etolmayman. Inson boshiga tushganda biladi. Lekin nazarimda faqat yaratganning aytgani bo'ladi. Mana bir paytlar muxlislari ko'p bo'lgan, doimiy e'tiborda bo'lganlar bugun chetroqda. Demoqchimanki, borgan sari yangi qiyofalar, yangi yulduzlar porlab chiqaveradi. Bizdan keyin ham keladiganlar bor. Muxlislar yodidan chiqmasak-da, baribir ham chetroqda qolaveramiz. Bu hayot qonuniyati, bunga ko'nikish kerak. Hayotda ko'p kulsam-da, kadrda yig'lashim osonroq. Aytingchi, kinoda sizga topshirilgan rolni ssenariyda qanday bo'lsa shundayligicha ijro etasizmi yoki unga qo'shimcha kirita olasizmi? Har doim ham emas, albatta rejissor bilan maslahatlashaman. Ko'pincha Durdona To'laganovaning filmlarida suratga tushasiz. Nega? Durdona To'laganova bilan opam Dildora Hoshimova orqali tanishganmiz. Shu inson meni kino olamiga olib kirdi. Aktrisa sifatida kashf qildi. 3-4 kartinalarida suratga tushganman. Shuning uchun meni hamma faqat Durdona To'laganova filmlarida o'ynaydi deb hisoblaydi. Lekin unday emas. Umuman, o'zingizga qaysi rejissyorlar bilan ishlash ko'proq yoqadi? Barcha rejissyorlarning o'ziga yarasha usuli, qarashlari bor, lekin ko'proq yaxshi kelishib ishlaydigan rejissyorlarim bu Ozod Shams. Ularning ishlash usuli, tushuntirishlari yaxshi. Bundan tashqari, Mirmaqsud Oxunov, Nozim To'laxo'jayev kabi ijodkorlar bilan ishlash ham maroqli. Siz uchun drama janridagi kartinalarda suratga tushish osonroqmi yoki komediyada? Hayotda ko'p kursamda, kadrda yig'lashim osonroq. San'atkor qanday savol bo'lishidan qat'iy nazar to'g'ri javob berishi kerak. Ijtimoiy tarmoqlarda siz haqingizda aytilmagan gap qolmadi. O'zingizni shuncha negativdan qanday himoya qilasiz? Qanday qilib tushkunlikka tushib qolmaysiz? To'g'ri, bunaqa munosabatlardan keyin har qanday inson tushkunlikka tushadi. Rostmi, yolg'onmi, bu gaplar baribir sizning sha'ningizga qaratilgan. Boshida rosa o'yladim. Tushkunlikka tushdim. To'g'risi, yomon ta'sir qildi. Har tomondan yomon fikrlar yog'ilsa ham, albatta insonga salbiy ta'sir ko'rsatarkan. Lekin yaqinlarim, muxlislarim omon bo'lishsin, ular doim menga gap-so'zlarga e'tibor qilmasligimni ta'kidlashadi. Siz ko'p suhbatlarda bo'lasiz. Aytingchi, san'atkor o'ziga ma'qul kelmagan savollarga ham javob berishga majburmi? Shu paytgacha qanaqa savol bo'lishidan qat'iy nazar javob berishga harakat qilganman. Menimcha javob berish kerak. Ko'pincha savollar muxlislar tomonidan beriladi. Ularga qiziq bo'lgan bo'lishi mumkin, sizga yoqmagan savol. Shuning uchun ham javob berish lozim. Nafsoniyatingizga tegadigan savollar bo'lsa hammi? Agar berilayotgan savol o'rinli bo'lsa, hech qachon nafsoniyatingizga tegmaydi. Aksi bo'lsa ham e'tibor qilmasdan to'g'ri javobni qaytarish kerak. O'zingizni omadli deb hisoblaysizmi? Ko'p tasodiflar bo'lib qoladi-da, shunday paytlarda omadli ekanman deb o'ylab qolaman. Keyin shunaqa bo'ladiki, hech bir tomonga yo'l yo'q, berk ko'cha. Qarangki, bunday vaziyatlarda ham omadim kelib qoladi. Lekin 100% omadliman deb ayta olmayman. Qachondir omad keladi, qachonlardir aksincha. San'atkor boshqalarga o'rnak bo'lish kerak deyishadi. Sizningcha hamma san'at vakillari ham bu mas'uliyatni his etyaptimi? O'zingizchi?
Hozirda bu fikr ko'p aytilmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda ham shu mavzudagi ko'p fikrlarga duch kelamiz. Lekin o'ylaymanki, biror narsani ko'rib, o'sha tomonga tezda og'ib ketish faqat irodasi bo'sh, kuchsiz odamlarga xos. Har kimning qarashlari turfa. Turmush qurdingiz, hayotingizda qanday o'zgarishlar bo'ldi? Ko'proq uy qizi bo'lib qoldim. Qaynona qaynotamdan alohida yashaymiz u, lekin baribir ham ayol turmushga chiqqandan keyin uyi, oilasini ko'proq o'ylay boshlarkan. Ko'proq insonlardagi qaysi hislatni hurmat qilasiz? Samimiylikni. Borligicha o'zini namoyon etgan insonlarni hurmat qilaman. Ishonuvchanmisiz? Judayam. Pand yeganmisiz? Rostayam. Ishonuvchanligim tufayli. Pand yegan insoningizni kechirasizmi? Yo'q. Ular bilan ortiqcha bahslashmayman ham. Lekin bittasini kechirdim. Yaqin insonim bo'lgani uchun. Mo'jizalarga qay darajada ishonasiz? Ishonaman. Deya so'zlariga yakun yasagan Sitora Alimjonova. Endi esa sizlarga Sitora Alimjonovaning eng so'nggi foto suratlarini taqdim etamiz. Marhamat, tomosha qiling.
Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.